Assalomu alaykum. Amerika ovozi kanalida yana xalqaro hayot dasturi. Bugun 12-may chorshanba. Ramazon hayitingiz muborak bo'lsin. Studiyada men Odil Ro'zaliyev. Qo'shma Shtatlar Isroil va Falastin rahbarlarini ixtilofga barham berishga, taranglikni yumshatishga chaqirmoqda. Hamas harakati G'azo shahrida Isroil havo hujumida 12 qavatli imoratning vayron qilinishiga javoban 11 may kuni Isroil sobiq poytaxti Tel-Aviv tomon 130 ta raketa otganini bildirdi. Dushanbadan beri G'azoda kamida 48 falastinlik, Isroilda esa 5 yahudiy o'lgan. Qurbonlar orasida 9 musulmon bola ham bor. Jarohat olganlar 100 dan oshgan. We are deeply concerned. G'azodan raketa otayotganlar va Isroil o'rtasida ixtilof kuchayganidan tashvishdamiz va tomonlarni bosiqlikka chaqiramiz. Isroil o'zini mudofa qilishga haqli. Falastinliklar ham xavfsizlikda yashashga haqli. G'azo va Isroilda insonlar, jumladan bolalar nobud bo'lganidan tashvishdamiz, deydi AQSh Davlat departamenti so'zlovchisi Ned Price. Ba'zilar Qo'shma Shtatlarni o'z vaqtida liderlikni qo'lga olib, vaziyatga aralashmaganlikda ayblamoqda. Well, I would respond to that. AQSh qo'ldan kelgancha harakat qilyapti. Muayyan vaziyatlarda imkoniyatlarimiz cheklangan, deydi rasmiy. Kuzatuvchilar hududda qon to'kilishlarini to'xtatish uchun liderlik va diplomatiyani ishga solish kerak, deydi. Vaziyat o'ta jiddiy bo'lib, mintaqada haqiqiy rahbarlar yo'qligi ayon bo'ldi. Bundan esa ekstremist kuchlar foydalanyapti. Har safar aholiga qarshi zo'ravonlik va raketalar qo'llanganida vaziyat nazoratdan chiqqanini bilsa bo'ladi. Bu esa AQSh uchun diplomatiya orqali ziddiyatlarni yumshatishga harakat qilish uchun bir imkoniyatdir, deydi Washingtondagi Amerika taraqqiyoti markazi tahlilchisi Brian Katulis. Yana bir ekspert AQSh ittifoqchisi bo'lgan Isroil bilan muloqot qilishi kerak, deydi. Qo'shma Shtatlar Isroil bilan mavzu bo'yicha bemalol gaplasha oladi, ammo Hamas bilan bevosita muloqot qilishga imkon yo'q, kanal yo'q. Buni boshqa taraflarga havola qilamiz, deydi AQSh Tinchlik institutidan tahlilchi Lucy Kurtzer Ellenbogen. Kuzatuvchilar, xususan Misr va Iordaniya bu borada faol bo'lishi kerakligini aytadi. BMT Xavfsizlik kengashi yopiq eshiklar ortida favqulodda majlis o'tkazyapti. Ayrim manbalarga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Isroil bilan sahna ortida muloqot natija berishiga umid qilarkan, kengashning vaziyat yuzasidan rasmiy bayonoti bu harakatlarga pand berishi mumkin, deya hujjatning qabul qilinishini kechiktirishga urinmoqda. Bugun G'azoda Isroil havo hujumida bir avtomobil vayron bo'ldi, ichidagi odamlar o'lgan. Bu tinch aholiga qarshi jinoyat. Hammasi oddiy insonlar edi. Bir ayol, uning farzandlari, bir sartarosh va bir attor. Ular birorta jangari yoki ularning qo'mondonini o'ldirgani yo'q, deydi Obid Aldaya ismli bir arab. Isroil hujumlarida ko'p qavatli uy qulagan, yana biriga qattiq zarar yetdi. Isroil Hamas a'zolarini nishonga olayotganini bildirib, aholiga uylarini tark etishni tayinlab oldindan ogohlantirgan. Isroilning Lod shahrida mahalliy yahudiy va arab aholi to'qnashgan, bir sinagogaga o't qo'yilgan. Tunda yuzlab yosh arablar kelib, avtomobillarga o't qo'yishdi, oynalarni sindirishdi. Uydan chiqish xavfli bo'lib qoldi, deydi bir ravin. Eron sobiq prezidenti Mahmud Ahmadinejod iyunda bo'ladigan prezident saylovlarida qatnashmoqchi. U bugun nomzod sifatida ro'yxatdan o'tgan. Ahmadinejod 2013-yilgi saylovlarni amaldagi rahbar Hasan Ruhoniyga boy bergan edi. Ikki muddat prezidentlik qilgan Ruhoniy saylovda ortiq qatnasha olmaydi. Nomzodlarni ro'yxatga olish 5 kun davom etadi. So'ng 12 kishilik posbonlar kengashi ularning diniy va siyosiy qarashlarini o'rganib chiqib, noloyiq deb topilganlarni poygadan chiqaradi. Kengash a'zolarining 6 nafarini oliy diniy rais Oyatulla Ali Xomeney tayinlaydi. Ahmadinejod 2017-yil saylovida qatnashishga harakat qilgan, biroq ungacha diniy rais bilan munosabatlari sovuqlashib, posbonlar kengashi uning nomzodini bekor qilgan edi.
2018-yilda Xomeneyga ochiq xatida sobiq prezident ijroiya, qonunchilik va adliya hokimiyatlari hamda oliy diniy rais idorasini isloq qilishga chaqirgan edi. Ahmadinejod saylovda iqtisodiy qiyinchiliklardan charchagan oddiy xalq qo'llab-quvvatloviga umid qilmoqda. Konservativ siyosatchilar taniqli din arbobi va adliya raisi Ibrohim Raisini prezident sifatida ko'rmoqchi. Biroq Raisi saylovda qatnashish uchun hozircha ariza bermagan. Raisi poygaga qo'shilsa, saylovda ovozlar bo'linib qolishining oldini olish uchun ro'yxatdan o'tgan bir nechta konservativ arbob nomzodini olib tashlashini ma'lum qildi. Eronda ba'zilar Raisini Xomeneyga voris sifatida ko'rmoqda. AQSh Kongressining vakillar palatasidagi respublikachi qonunchilar Wyoming shtatidan saylangan kongressmen ayol Liz Cheneyni sobiq prezident Donald Trampni o'tgan yilgi saylovdan so'ng tanqid qilgani uchun palatadagi rahbarlik lavozimidan olib tashladi. 54 yashar Cheney AQSh sobiq vitse-prezidenti Dick Cheneyning qizi bo'lib, Tramp saylovda ovozlar soxtalashtirilgan degani uchun uni tanqid qilib, yanvar oyida impeachment uchun ovoz bergan 10 respublikachi qonunchidan biri edi. Cheney konservatizm tamoyillarini himoya qilish uchun kurashishini aytib, Trampning kelajakda saylovda ishtirok etishiga qarshilik bildirishini ma'lum qildi. Sobiq prezidentning Oq uyga yaqinlashishiga ham yo'l qo'ymayman, dedi u. Ayrim kuzatuvchilarga ko'ra, Tramp 2024-yilda prezidentlikka nomzodini qo'yishga harakat qiladi. Cheneyni lavozimidan olish qarori Trampning Kongressdagi respublikachilar orasida nufuzi hali ham balandligini namoyish etmoqda. Kongressmen Dan Bishopning aytishicha, Liz Cheney respublikachilarni bo'lish o'rniga ularga yetakchilik qilishi kerak edi. Afg'onlar dunyoning turli chekkalaridagi musulmonlar kabi Ramazon hayitini tinchlikda va osoyishtalikda o'tkazishga umid qilmoqda. Poytaxt Kobul bozorlari shu kunlarda o'ta gavjum, hamma bayramga hozirlanmoqda, biroq ko'ngilda xavotir ham mavjud. Hayitga bozor uchar qilyapman. Sulh haqidagi gapni eshitib quvondik, deydi kobulliklardan biri. Taliban Idul Fitr munosabati bilan harbiy harakatlar 3 kunga to'xtatilishi haqida e'lon qilgan. Ungacha esa zo'ravonliklar davom etmoqda. O'tgan hafta Kobulda qizlar maktabiga hujumda kamida 60 odam o'lgan. Ramazon hayiti bu yil 13-mayga to'g'ri kelmoqda. Serbiyada o'nlab mahbus koronavirusga qarshi emlandi. Hukumat 11 ming mahbusni emlashni rejalamoqda. Mamlakat qamoqxonalari haddan ziyod to'lgani virus tarqalishini kuchaytirishi mumkinligi aytilmoqda. Dekabr oyidan beri 7 million odam yashovchi Serbiya aholisining 3dan 1i Rossiya va Xitoyda ishlangan vaksinaning kamida bir dozasi bilan emlangan. Pfizer va AstraZeneca vaksinalari ham berilmoqda. Hukumat emlash dasturini tezlatish maqsadida vaksinatsiya markazlarini ko'paytirmoqda. Savdo markazlarida xizmat tashkil etilgan. Bir shaharda mahalliy ma'muriyat bu uchun avtobus ajratgan. Emlash dasturi koordinatori shifokor Zoran Bekichning aytishicha, sentyabrgacha aholining 3dan 2 qismi emlanib bo'ladi, biroq vaksinaga shubha bilan qarayotganlar ham bor. O'tgan hafta prezident Aleksandr Vučić hukumati 31 maygacha 1 yoki 2 doza olganlarga pul to'lanishini e'lon qildi. Serbiyada 700 mingdan oshiq odamda koronavirus aniqlangan bo'lsa, salkam 7 ming odam o'lgan. Bu dasturimizdan o'rin olgan eng so'nggi xabar edi. Ertaga ko'rishguncha omon bo'ling. Ramazon hayitingiz yana bir bor muborak bo'lsin.